Do'stlar, ikkinchi qismini ham boshladik. Boyni quritish, ikkinchi qism. Nimaga urding mani? He, o'zi kecha bitta tep ketdi. Senga ish bor. Qanday ish? Ana bu yerda stolda tekislab chiq. Yaxshi. Bu oyog'ingiz yetmaydi-ku. O'zing qazi, o'zing qazib kel. Yaxshi, mayli, ko'ramiz. Tekislab chiqamiz. Na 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 na. Уже qolmadi loyam. O'zim olib kelaman. Ketdim men. Yaxshi. Yaxshi. Tez, yaxshi. Ha, o'zim olib qazib kelaman. Neydan qazsak bo'ladi mollarni yonidan amallab. Allohu Tez qor yaxshi. Chiqib ketamiz hozir. Chiqib ketdik. Bo'lmadiganda Shvetsiyaga ham amallab kerak, amallab kerak. Shalala, shalala, shalala. Aytyapsizmi? Давай balkim показать. Men xas suvlarni yeb o'tiraveraymi? O'qiyman lazim. Shu qazib tashlab, ana shu tushdi bitta boy. Olib keldingmi? Olib keldim, olib keldim, men ishlayveraman hozir boy aka. Tezroq ishla. Shuni ishladim. Siz ishlab tashlayotganini ko'rdingizmi? Siz deb bo'ldi shular. Men bo'laman, men deb bo'ladi. Chalg'itdingizmi? Yaxshi, yana qanday ish bor? Hozircha ish yo'q senga. Qancha изумруд kerak? Ey, изумруд kerak emas, ketaverin. Yaxshi, yaxshi. Urma meni, hozir seni adabingni beraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, boy aka, bo'ldi. Men o'zim bunga chiroyli deb quraman. Mana tolim hali o'smabdi, charchab. Nima kerak, mana boyga qo'ygan tuzog'imni kerak. Hali pul o'smagan, boy deb portlatuvim kerak. Ana portlovchi modda qo'ydim. Oy, kambag'al, bu yoqqa kel, senga ish bor. Boratirman men. Hov, O'zim boraman. Yaxshi. Qanday ish? Bu yoqqa kel, o'zim bor. Bordim, yaxshi, yaxshi. Kel. Urma meni. Yaxshi, yaxshi. Chiqqan bilan. Qanday ish? Yo'q, ko'rasan. Qanday ish? Hozir ko'rasan, kutib tur shu yerda. Senga hozir Qanday ish? boboni o'ldirib chiqasan. Uyima kirma, chiq. Yo'q, yo'q, o'tirman lan. Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. O'ldirmang, o'ldirmang, jonim. Senga hozir ish beraman, boboni o'ldirib chiq. Senga hozir bolta beraman. Bering, yaxshi. Menga qo'yam bu boltani. Yo'q, qaytib ko'rasan. Yo'q, yaxshi. Hamma yaxshi kesh. Men olasan, yaxshi keshim. Yaxshi, eshak voy. Uni eng asosiysi kirib beruvchi kerak, kirib ber. Kirib ber, sassiq o'lmaydi u ko'p anavi. Sassiq boy. Hozir o'ldiraman desam, portlab o'lib ketaman. Hozir moblarni o'ldiruv anaqa qilib turibdi. Yaxshi, yaxshi, tezroq bo'l. Necha turibsiz bu yerda? Ishimni adashma, ket anaqa. Ha, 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 nishtasiz ey? Hech biri, ket anaqa. Bo'ldi, bo'ldi, boy aka, boy aka, bo'ldi. Urma, urma. Boy aka, boy aka, boy aka, boy aka, voy, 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 nishtasiz? Ha, ketsana anaqa. Cho'chqalar ne gunoh? Xonam bilan cho'chqa. Bo'ldi, urma. Voy, voy, nishtasiz, nishtasiz, ey? Hech biri. Nishtasiz, ey? Ket anaqa. Nishtasiz. Nima bu? Hech biri, ket anaqa. Urma meni. Yaxshi, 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 boy aka, yaxshi. Uyima kirma. Yaxshi, chiqdim. Boltangiz menga hadya bo'ldi. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Yo'q, Ber bu yoqqa. yo'q. Orqamdan kelmang. Ber bu yoqqa. Yo'q. Adabingni beraman. Yo'q. Ber. Yo'q. Yaxshilanib olamiz hozir, yaxshilanib olamiz. Voy, крыса, qayoqqa ketdi? Voy, boy ekan, boy. Au. Ha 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 ha. O'ltirolmay qoldim. Hozir seni tutib olaman. So'yadi ovozini. Что? Oh, assalomu alaykum. Boltamni qaytarib ber. Yo'q aka, Manga. Ish beraman. Mana bu yerga sklad qurasan. Senga hozir tol daraxt tashlab beraman. Bong tez bong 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 bong. Hozir. Shu yerda bitta nima ko'rsatib o'tarsiz. Ava, hozir ko'rsatib beraman. Sen shu uzundan qurib ketasan ustunga. Tez bo'ling, tez bo'ling. Jiring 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 jiring. No, tushib qarab tursin. Ha, bo'ldi, bering. Yetmasa o'zing chovib ol. Tekis qurmaysizmi botlarni? Boy aka. Po'q ekansiz. Endi quramiz. Mol yo'qida yana zakki. Bilmaymiz, quramiz. Байдың айтқанын ету керек. Bir marta ham xat etmadim desam, xat etib qo'yibman. Menda bolta bor, nima bu bilan chovib. Bolalar, man bo'lib qoldim. Sizlarga lifehack o'rgataman. Shunday anaqada bo'lsanglar, qarang. Man bu bola bilan lifehack o'rgataman. Biz kelishib, bir martalab ko'ruvdik. Cheat ko'rib qoldik-da. Man shu Minecraftdan cheat ko'rib qoldik. Buni obunachilarimiz bilan bo'lishgimiz keldi. Buni sizlarga ham o'rgatamiz. Yaxshilab ko'ringlar. Mana unda boshladik ko'rsatib. Bizga birinchi bu ko'paytiradigan narsamiz kerak. Bitta olamiz. Ko'p kerak emas. Ko'p bo'lsa ham ishlayveradi. Bitta olamiz-da. Mana olamiz. Boy keling ko'rsatamiz. Bitta olamiz. Bizga sandiq kerak. Sandiq uyingizda bor. Sandiqqa boramiz. Sandiqqa tashlaymiz. Tashlaymiz. U olish kerak. Boy keling. Hozir kelaman, kutib tur. Bo'ldi, bo'ldi hozir. Bo'ldi. Zo'r lifehack. Cheat. Lifehack deb bo'lmaydi, cheat. Unda hozir ko'rsatamiz. Boy keling, ana oldi boy. Lekin menga ko'rindi. Endi boy tashladi, men olaman, boyda bo'ladi. Endi boyda o'tiradi. Boy boshqatdan tashlaydi. Endi ikkita bo'ldi, ko'ringlarmi? Endi ikkita. Ikkitani u tashladi, men ham ikkitani tashladim. Endi men ham olaman, u ham oladi. 4ta olaman, u 4ta oladi. Keyin 8ta bo'ladi. Shunaqa ko'paytirib olamiz-da, oxiri mana bunaqa cheat bor. Bosib turamiz, u bosib tashlasa, bizga ko'p 64lik bo'lib turadi. Hozir ko'rsatamiz. Mana 8ta turibdi. Men bosib turaman, lekin menda 10 paydo bo'ldi. Hozir ko'rsataman. Hozir bosib turamiz-da, ko'payadi hozir to'rtta. Mana men bosib turaman, sherigim bosib tashlaydi. Men bosib turaman, sherigim bosib tashlaydi. Mana ko'rdinglarmi? Cheat oddiy mana. Shunaqa ko'payib ketaveradi. Survivalda o'ynaganlarda eng kerakli narsa shu. Birinchi yasab olasizlar-da, anaqa qilasizlar. Chiq uyimdan, tezroq chiq. Yaxshi, mana reklama bo'lib ketdi. O'yinni qaytadan boshlaymiz. Uyni bitiruvim kerak. Oti qanday esimda yo'q. Ey, bir balalar oti. Buni bloklar ham bunday bo'lib qoldi, itlar. Yaxshi, demak, boltam bor mening. Qo'lim bilan joy yeb o'tiribman. Tep-tekis bo'ldi, mana ko'rdinglarmi? 64 stak dim ko'p. Bir stak, bir stakdan dim ko'p beradi. Bu nechta turibdi endi bu voy. Ey, yaxshi, ishimni davom etaman, o'zi zerikadi u. Shunday odati bor. Endi uyni o'marib ko'ramiz. Qoch, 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 qoch. Bo'ldi, boy aka, bo'ldi. Urmang. Bo'ldi, vohay, boy aka, tegmang, jonim oz qoldi. Mana uyni o'maramiz. Uyga bora olmas ekan, kirka kerak baribir. Yaxshi kech botadi, non yetib turibdi endi. Boy aka, assalomu alaykum. Va alaykum. Shutoqsiz. O'ynab yuribman. O'ynaymi? Sening ishing bor. Shu nima urib boy aka? O'ltirdim. Mening uyimni nishtosiz. Просто tekshiryapman. Ha, yo'qoling ey. Nishtotib o'zi. Mana ishlab yuboramiz. Hisoblab bering. Nyam nyam. Cho'chqaning go'shtini ham yeb kerak. Kech botib qoldi hozir. O'ldiramiz. Voha yetgan paytda mol uxlashim kerak. Ay, ana boy uxlayotir bolalar. Fursatim bor. Bismillahirrohmanirrohim. 10 000 qarorni bersin Xudoyim. Zotlarni olamiz, uyini portlatamiz. To'xtatar ekan, kiramiz, astang kiramiz. Pismiqlarcha o'tirmay kiramiz. Ana kirib oldi. Mana kirib oldik. Uxlab sasib yotibdi. Narsalarni olamiz, baribir olamiz. Baribir olamiz. U bilan botirib ketdi, botirib ketdi bolalar. Voy kambag'al. Bu sizning tushingiz, bu sizning tushingiz, yoting, bu sizning tushingiz. Yaxshi. Endi kiltini topamiz. Kilti yo'q, kilti yo'q, yo'q, kilti yo'q. O'tgan qismda bor edi-ku, kilti yo'q, yo'q.